fuqaro tanishlari bilan dam olish maqsadida toqqa ketish oldidan Gentra rusumli avtomobilini Yunusobod tumani Osiyo ko'chasida yashovchi otasining uyi oldida qoldirib ketgan. 3 kundan so'ng qaytgach avtomashina joyida yo'qligini ko'rib, ichki ishlar organlariga xabar beradi. 25-iyul kuni soat 20:00larda Yunusobod tumani ichki ishlar organlarining faoliyat muvofiqlashtirish boshqarmasining navbatchilik qismiga tushgan xabariga ko'ra, oq rangli Gentra rusumli avtomobil olib qochilganligi yuzasidan xabar kelib tushdi. Voqea joyida kuzatuv kameralari va olib borilgan tezkor qidiruv chora-tadbirlari jarayonida ushbu avtomobilni muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-chi moddasi bilan sudlangan fuqaro sodir etganligi aniqlandi. Ushbu fuqaro qo'lga olingandan so'ng uning ko'rsatmalari asosida avtomobil Mirzo Ulug'bek tumani Abdulla Qodiriy ko'chasida joylashgan avtoturargohdan topildi. Ilgari ham ushbu jinoyatni sodir etib sudlangan 33 yoshli Shuhratga jazo muddatini ochiqda o'tash imkoni berilgan edi. Ushbu muddat hali tugamasdan u yana avtomashina olib qochdi. Odiyatda magazin chiqdimda. Nasi olganlar. Keyin shu magazindan chiqib, o'sha domdan olsam ketyapman, mashina qarzim chiqib ekan. Keyin ketdim, obetlarga keldim. Qarzim yana ochib turgan ekan mashina. O'tirdim, haydadim. Alaskiy bo'yicha Alaskiyga qarab yurdim. Keyin Mirzo Ulug'bek tumaniga qo'yib keldim mashinani. Aybimmi, bo'ynimga olganmi, qo'yganmi, pushaymonmi? Mazkur holat yuzasidan Abdullayev Shuhratga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-chi moddasi 1-chi qismi, ya'ni avtotransport vositasini olib qochish jinoyati bilan jinoyatchi qo'zg'atilgan. Hozirgi vaqtda gumondor Abdullayev Shuhratga nisbatan qamoq qolish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shu o'rinda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi haydovchilardan o'z mulklariga ehtiyotkor bo'lishlarini, avtomashinalarni pultga ishonib, kalitni o't oldirgichda qoldirmasliklarini so'raydi.